Dilnoz buva, bitta stol набор yig'aylik, ham o'zim ishlatishga deydiganlarga, ham sarpaga qo'yishga deydiganlarga. Bor, bitta shunaqa zo'r набор bor. Bu набор imizda итальянский stilda ishlab chiqarilgan bogemamizdan bo'ladi. Sakkizta, ikkita ikkitali, eng oxirgi dizaynda ishlab chiqarilgan fujerimizdan bo'ladi. 12 ta, martinkasidan bo'ladi. 6 ta печенница mizdan bo'ladi. Bo'ylari balongina, juda ham chiroyli печенница. Qoshiq, vilka, kichkina qoshiq подставка si bilan bo'ladi. 3 xil gulidan qo'yib qo'ydik. Chinilarimiz 12 kishilik, 62 predmetli, ikkita lagani bilan bo'ladi va albatta patnisimiz ham bo'ladi. Albatta, набор qilib bergandan keyin ichida hamma narsasi bilan to'liq qilib berish kerak. Narxini ham chiroyli qilib beramiz. Полный набор imiz narxi 2 550 000, доставка xizmatimiz ham bor.